O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi qonunchilik muammolari va parlament tadqiqotlari instituti tomonidan Toshkent davlat yuridik universiteti bilan hamkorlikda Westminster demokratiya fondining O'zbekistondagi vakolatxonasi ishtirokida seminar tashkil qilindi. Xalqchil qonun xalq fikriga asoslanadi. Ijtimoiy munosabatlarda havolaki normalar emas, yaxlit me'yorlar kuchga kirsagina jamiyatning haqiqiy huquqiy manfaatiga xizmat qiladi. Tashkil etilgan xalqaro ilmiy amaliy seminar ham shu mazmunda, ya'ni qabul qilingan qonunlar samaradorligini monitoring qilish bo'yicha xorij tajribasini o'rganish va tatbiq etish g'oyalarini ilgari surmoqda. Muloqotlar chog'ida qonunchilik ijrosi ustidan nazorat olib borishda parlament qo'mitalarining vakolatlari, milliy parlamentlarda qabul qilingan hujjatlar samaradorligini nazorat qilish kabi masalalar xorijiy ekspertlar ishtirokida muhokama qilindi. Bu mening O'zbekistonga ikkinchi tashrifim. Avvalgi yillarga nisbatan taqqoslab aytishim mumkinki, keyingi qisqa vaqt ichida katta o'zgarishlarga guvoh bo'lyapman. Ayniqsa parlament sohasida samaradorlik, ochiqlik va shaffoflikka erishilgan. Inglizlar kabi O'zbekiston parlamenti vakillari nafaqat yaxshi qonunlarni yaratish hamda tatbiq etish, balki ularni hayotga samarali qo'llash choralarini ko'rmoqda. Amaldagi qonunchilik va uni to'g'ri yuritish borasida olib borilayotgan monitoring mamlakatda faol huquqiy maydonning shakllanishi hamda umumiy manfaatlarga xizmat qilyapti. Bugungi kunda normativ huquqiy hujjatlar, ayniqsa qonun osti hujjatlarining mamlakat iqtisodiyoti, fuqarolarning hayoti, turmush tarzi, tadbirkorlik subyektlarining faoliyati va ishbilarmonlik muhitini tartibga solishdagi ta'sirchanligi to'liq baholanmayapti. Bu esa tadbirkorlik subyektlariga, fuqarolarga asossiz moliyaviy xarajatlar yoki bo'lmasa davlat va uning organlari oldida o'zini oqlamagan majburiyatlar keltirib chiqarmoqda. Tartib taomillarini milliy qonunchiligimizga joriy etish qonunlarimizni pishiq, puxta, samarali va eng asosiysi inson manfaatlariga xizmat qiladi. Tadbirda ta'kidlanganidek, qabul qilingan me'yorlarning samaradorligi uning huquqiy hujjatlarini tartibga solish ta'sirini baholash mezonlari bilan bevosita bog'liq. Shu maqsadda qonun hujjatlarining tartibga solish ta'sirini baholash tizimini joriy etish muhim ahamiyat kasb etadi.